Assalomu alaykum, aziz aka ukalar, jigarlar, xush kelibsizlar kanalimizga. Sizlar bilan men, Sirojiddin Sayomiddin TV kanalini kuzatyapsizlar. Jigarlarimiz, mana Xitoydan уже yana bir фура yukimiz yetib keldi. Shu kuni tushirgan yuklarimiz mana пустой bo'ldi. Shu bugun oxirini tugatdik. Mana manipulyatorimiz ham turibdi, hozir hammasini tushiramiz. Uch xil namuddan bor. Mejida deysizmi? Tamomiy narsadan bor, jigarlarimiz. Mana bu yoqda turibdi. Mana hozir bu фура da kelgan. Mana shunday bo'lib kelgan. Hozir ochamiz, полный ko'rinadi. Yo'ldosh aka, qaytyapti. Чётко mi, aka? Biz xizmatda, aka. E, gap yo'q. Yo'ldosh akam hozir shuni bitta bitta ildirib ildirib maniga tushirib beradi. Bolalar olib bu yoqqa taxlayveradi. Mana, jigarlarimiz, o'zi tushirishni boshladik, xudo xohlasa. Yigitlar tushiryapti. Bolalarimiz. Tushirish jarayoni. Mana, aziz ukalar, bular salim blokli. Mana taglari bilan ko'ryapsizlar. Чётко. Xo'p, rangi qora. Akkumulyatori 90lik. Bu yoqlari мозг i bor, aka. Motor мозг i. Ichma dedim senga men. Ha. Ichasan. Mana, jigarlarimiz, Mezidamiz ham keldi. Xudo xohlasa. Bir Mezida firma bo'ladi. Mezida. Ha. Jon boshdan, jon boshdan. Ikkita ikkita qilingizlar. Mana bu yoqlarga ham tushirilgan mana. Polni terilyapti, xudo xohlasa. Mana balonlarni ko'ryapsiz. Qo'ydagi любой nomi цвет dan bor. Mana qarang, qanaqa цвет lardan bor. Yaxshi, dahshat цвет lardan kelibdi, o'zi ham bor-ku. Balonlari золотой цвет. Mezida. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Adresimiz Noya shahrisiz Inom bozorida, mana shu o'rtada bor. Telefon qilaverasizlar. Mana. Ko'ryapsizlar. Yerlarimiz tushyapti. Mana shularga xudo xohlasa hozir taxlab tashlaymiz. Mana фура bilan kelaveramiz. Mana, jigarlarimiz, mejidamizni mana o'sha bola terib tayyorladi. Ko'rinishini ko'ryapsizlarmi? Аварийка larni. Diskalarga baho berasizlar. Полный tablolar, парковка, аварийка, hamma taraflama ключ lar, avtomobilni ключ lar, akkumulyatorlar 58, мозг i motorlar 2000lik. Hozir ko'raylik, qani ichi 2000mi? Xo'p, 3000lik ekan, 3000lik мозг i motorlar 3000 ekan. Ko'zibni ko'ryapsizlar, qanday chiroyli. Orqa dizayniga bitta baho berasizlar. Orqa dizaynini qarang. Ko'ryapsizlarmi? Вообще. Tormoz, stoplari bilan. Ko'ziblari ham katta, baland ko'zib. Вообще dahshat turibdi. Bemalol kelaverasizlar. Mezida. Profillar qalin profil, mana bu yerlar двойной. Bagaj, magajlari hammasi чётко. Bemalol kelasizlar. Adresimiz Noya Shahrtuz Inom bozorida. Mana bu цвет dan ham bor. Taxlab qo'yibmiz. Xohlasangiz terib beramiz. Mana bu ichkari bo'lsa, bizniki tashqarida bitta tol bor. Krant bor, krant oldida mana bu kiyim kechak magazin, bozor ya'ni. Kelasida mana shu навес ni tagida mana shu муравей larni ko'rasiz, jigarlarimiz. Bemalol kelaverasizlar mana.